foydalanuvchi o'zini login paroli bor. Shu qatori kafedra mudirlariga ham tegishli o'zlarining login parollari bor. Login parol bilan biz tizimga kirishni amalga oshiramiz. Tizimga kirgan vaqtimizda bizga CMS axborot tizimining interfeysi ko'rinadi. Tepaga qaraydigan bo'lsak, bizda ism familiyamiz va lavozimimiz ko'rsatilgan. Agar bu joyda profilda o'zgarish qilmoqchi bo'lsak, ism familiyani tanlab, pastida profilni tanlasak, bizga o'zimizda loginimiz, ismimiz to'liqligi, email, telefonimiz va parolni o'zgartirish, rasm yuklash kabi amallarni bajarishimiz mumkin bo'ladi. Biz hozir bunda birinchi o'sha parol berilganda almashtira olishimiz tavsiya etiladi. Demak, parolni almashtirish, o'zgartirish orqali yangi parol kiritamiz va parolni tasdiqlab saqlash tugmasini bossak, demak bizga parolni saqlaydi. Endi parolni ham yozadigan paytda e'tibor bersak, ixtiyoriy sonni qabul qilmaydi. Kamida 8 ta lotin harflari va raqamlardan iborat bo'lishi kerak degan bizga talabni beradi. Endi keyingi qadamda kafedra mudiri menyusini tushuntiradigan bo'lsak, bu menyuda demak xodimlar, fanlar bazasi, nazoratlar, akademik arxiv, ilmiy faoliyat, reyting, hisobotlar va xabarlar menyusidan tashkil topgan. Biz kafedrada xodimlar bilan ishlashimiz uchun xodimlar bo'limini tanlaymiz. Xodimlar bo'limida malaka oshirish va tanlovdan o'tish menyulari joylashgan. Bunda biz malaka oshirgan o'qituvchilarimizni belgilashimiz uchun malaka oshirish qismiga o'tamiz. Malaka oshirish qismida demak oynasida yaratish, monitoring tugmasi bor. Filtrlarni ishlatishimiz uchun fakultet, kafedra yillardagi filtrlarimiz bor. Biz yangi yaratmoqchi bo'lsak, yaratish tugmasini bosamiz. Yaratish tugmasini bosganimizdan keyin kafedraga tegishli xodimni tanlaymiz. Lavozimini tanlaymiz. Malaka oshirish mavzusini tanlaymiz. Misol uchun pedagogik malaka oshirishmi yoki har xil o'sha mavzulari bo'lsa, mavzusini yozamiz. Misol uchun amaliyot. Amaliy misol uchun ko'nikmalarni oshirish deb. O'qish joyida bu joyda hozir BIM va qayta tayyorlash markazlari hamda xorijiy muassasa bor. Misol uchun xorijiy muassasani tanlaysiz. Yilini kiritamiz. 2022 yil boshlanish sanasini tanlaymiz. Qayerda malaka oshirgan bo'lsa, misol uchun fevraldan va tugash sanasini tanlaymiz. Malaka oshirish hujjati qanaqadir nomer bo'lishi mumkin. O'sha nomerni kiritishimiz talab etiladi. Va saqlash tugmasini bosamiz. Mana bizda o'sha xodim to'g'risidagi ma'lumot saqlanganligini xabar chiqadi, saqlanganlik to'g'risida. Endi yana shu menyuga qaytib, biz mana kiritgan xodimimiz haqida ma'lumotni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Buni kiritadigan paytda diqqat bilan kiritishimiz kerak. Bunda hozir malaka oshirishda tanlagan paytimizda e'tibor bersangiz, o'chirish tugmasi yo'q. O'sha uchun kiritadigan vaqtimizda aniq malaka oshirgandan keyin, hujjatlar bo'lgandan keyin bu tizimga kiritishimiz tavsiya etiladi. Yani keyingisida monitoring tugmasi. Monitoring tugmasini tanlasak, bizda malaka oshirish oshirgan xodimlarning ro'yxati chiqadi. Kafedrasi, lavozimi, qayerda malaka oshirilganligi, o'qish muddati, qaysi yilda va qancha vaqtga malaka oshirganligi to'g'risida biz ma'lumotni
ko'rib borishimiz mumkin bo'ladi. Endi har bir OTM'da bilamiz malaka oshirish ro'yxati bor. Agar o'sha malaka oshirgan paytda tizimga kiritib qo'yilsa, nazorat qilish yanada yengillashadi. Kim qachon malaka oshirganligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Endi yana ikkinchi masalamiz tanlovdan o'tish. Bilamiz o'qituvchilar, o'qituvchi professorlarimiz o'sha tanlovdan o'tishadi. Tanlovdan o'tadigan o'tgandan keyin ham o'sha kafedrada monitoringni yuritish uchun tanlovdan o'tish amalni bajaramiz. Bu uchun xodimlar tanlovdan o'tish menyusini tanlaymiz va yaratish tugmasini bosamiz. Bunda ham to'ldirish oson. Xodimni tanlaymiz. Tanlovdan o'tish misol uchun o'zini tanlaymiz. Tanlovdan o'tgan sanasi va qaror raqamini yozishimiz mumkin. İhtiyoriy sonni qo'yib qo'yamiz va saqlash tugmasini bosamiz. Bunda ham ma'lumot saqlanganlik to'g'risida bizga xabar beradi va tanlovdan o'tilganlik to'g'risidagi ma'lumotni kiritgan bo'lamiz. Mana bunda e'tibor bersangiz, demak, tanlov lavozimi, ilmiy darajasi, ilmiy unvoni va tanlov sanasi bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Bunda ham yaratilgan paytda o'chirish tugmasi qo'yilmagan, o'shaning uchun bir marta kerak vaqtda yaratishimiz kerak bo'ladi. Lekin tahrirlash mumkin. Qaysidir qismiga xatolik bo'lgan bo'lsa, boshqa o'qituvchimi adashib ketib qoldim yoki lavozimimi, raqamimi yana shuni boshqatdan tayyorlab saqlash tugmasini bossak, bizda bu o'zgarish bo'ladi. Endi keyingisi monitoring, mana monitoring tugmasini bossak, bizda o'qituvchilarni demak tanlovdan o'tganlik to'g'risidagi monitoring yuritamiz. Bunda kafedraning o'qituvchilari lavozimi, lavozim sanasi, tanlov lavozimi va tanlov sanasi qachon bo'lganligi farq bor va qancha muddatga berilganligini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu joyda farq degan qism bor. Agar o'qituvchi assistentdan assistentga o'tsa, lavozimi o'zgarsa, bir raqam bo'ladi. Mana bu joyda misol uchun mana o'zgarish bor. Assistentdan belgilamagan yoki dotsentdan belgilamagan, kafedra mudiridan dotsentga belgilagan. Demak, lavozim o'zgarganligini bu joyda o'sha farqini ko'rish mumkin bo'ladi. Endi keyingisi asosiy ish jarayoniga tegishli bo'lgan kafedra mudirlariga tegishli bo'lgan doim ishlatiladigan qism bu fanlar bazasi. Fanlar bazasi menyusi ikkita qismdan iborat bo'ladi. Fan mavzulari va kalendar reja. Biz fan mavzularini tanlaymiz. Fan mavzularini tanlaganimizda bizda fanlar o'quv reja, o'quv yili semestrlar kesimida o'sha fanlarni ro'yxati chiqadi. Kafedraga tegishli bo'lgan fanlarni ro'yxati chiqadi. Shu ro'yxatdagi fanlarga bir qator yana diqqat bilan qarashimiz kerak. Bizga tegishli fanlarmi? Fanlar emasmi? Agar bizga tegishli fanlar bo'lmasa yoki ortiqcha fanlar bo'lsa, biz dekanatga murojaat qilsak, dekanat o'quv rejadan fanlarni belgilaydigan paytda o'zlari to'g'irlab, faningiz qolib ketgan bo'lsa qo'shib beradi yoki adashib kirgan bo'lsa, boshqa kishiga, boshqa kafedraga biriktirib berishi mumkin bo'ladi. Endi fan mavzulari nima uchun kerak? Fan mavzulari agar kafedra mudiri fan mavzularini o'zi kiritib bersa, boshqa shu fanni o'tadigan o'qituvchilarga hammasiga shu mavzu ko'rinadi. Misol uchun kafedrada 5 ta o'qituvchi bitta fanni o'tadigan bo'lsa, kafedra mudiri fanni mavzusi shakllantirib bersa, 5 ta o'qituvchiga avtomatik tarzda shu mavzulari ko'rinadi. Buning uchun biz mavzularni shakllantirishimiz uchun shu fanni tanlaymiz. Fanni tanlaganimizdan keyin mavzularni, mashg'ulotlarni kiritish oynasi bor. Hozir bizda mashg'ulotlar kiritilgan. Mana qaysi turlar bo'yicha kering bir kiritilmaganini ko'ramiz. O'zi agar mana bu joyga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, qaysi mavzulari kiritilgan bo'lsa, shu joyda mavzuni soati bilan ko'rinib turadi. Mana 30 soat berilgan, 28 soat kiritilgan. Agar yashil bo'ladigan bo'lsa, 30 soatdan 30 soat yoki 60 soatdan 60 soat ma'lumotlar kiritilgan degan biz xulosani olishimiz mumkin bo'ladi. Tarixdan
kiritilmaganligi uchun, demak 00 turibdi. Bu ma'lumot kiritilmadi, mavzu kiritilmadi degan tushunchani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi mashg'ulot turini tanlaymiz. Ma'ruza, ma'ruzaning nomini yozamiz. Misol uchun kirish yozib yozaylik nazariy tushunchalar deb. Nazariy tushunchalar. Yüklemesi, bu yükleme tizimde yangilangan versiyalarda çıktı. Eğer bu mavzuyumuz 2 saat, 4 saat, 6 saat mo'ljallangan bo'lishi mumkin. O'sha uchun mavzularni belgilangan paytda qulaylik yaratish uchun yuklamasini ishlab chiqildi. Eğer bu 2 saatga mo'ljallangan bo'lsa, mana 2 soatni tanlaymiz. Ma'ruzamiz mana shakllandi, mavzusi 2 soat yuklamasi paydo bo'ldi. Yana mavzusini kiritish uchun yana shu mashg'ulot turini tanlaymiz. İkincisiga ikinci mavzuni kiritishimiz mumkin. İkinci mavzuga misol uchun tarixiy shaxslar deb. Buni yuklamasini 4 soatda belgilaymiz. Demak 4 soat belgilanganidan keyin mana ma'ruzamiz 4 soatga aylandi. Endi bu mavzuni bemalol 2 paraga bo'ljalashimiz mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa seminarda ham mavzusini shakllantira olishimiz mumkin. Kirish yuklamasini belgilaymiz. Keyingisiga yana bir mavzuni yozamiz. Mavzu ixtiyori yozyapman. Yuklamasini misol uchun 4 soat deb belgilab qo'yamiz. Men buni tanlamadim. Va mavzuni xuddi shunaqa ketma-ketlikda shakllantirib boramiz. Endi bu mavzuni shakllantirishda kafedra mudiri boshqa bir o'qituvchiga biriktirib berish mumkin. O'sha o'qituvchi o'ziga biriktirilgandan keyin o'qituvchi profilda ko'rinadi va o'zi ham mavzularni kiritishi mumkin bo'ladi. Buning uchun men noset qismiga tanlaymizda o'qituvchilar ro'yxatidan mana o'zimni tanlab qo'ysam, saqlash tugmasini bossam. Bu joyda demak xodim tanlandi, ya'ni keyin boshqa o'qituvchini tanlaymiz, ixtiyoriy misol uchun. Yani o'qituvchi tanlandi. Demek bu o'qituvchi tanlangandan keyin o'qituvchi o'zini profiliga kirsa shu fanni o'zi mavzularni shakllantiradi. Boshqa o'qituvchilarga ham bemalol ko'rilishi mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa kafedradagi demak tegishli bo'lgan fanlarni mavzularni kim shakllantirmoqchi bo'lsa o'shanga shu ketma-ketlikda belgilab borishimiz mumkin bo'ladi. Endi filtrlardan ham foydalanib, demak o'zimizga tegishli bo'lgan fanlarni aniqlashtirib olishimiz kerak. Mana tub kafedra misol uchun bu semestrda 4 ta 5 ta ajratilgan bo'lsa, hammasi o'qituvchi belgilagan. Bu holatda kafedra mudiri mavzularni kiritish shart emas. O'quvchi belgilangan o'qituvchilarni o'zlari kiradi. Endi dars o'tganligini, kalendar rejalarini tashkilini ko'rish uchun kalendar reja menyusi bor. Kalendar reja menyusiga o'tib, o'tganimizda butun o'sha o'tilgan fanlar bo'yicha kalendar rejalar ko'rinib turadi. Kerakli filtrlardan foydalanib, biz o'zimizga fanimizni tanlashimiz mumkin. Misol uchun o'rnatilgan tizimlarni tanladik. Agar bu tizimni ustiga bosib tanlasak, mana ma'ruza qaysi sanada 2 soat o'tilganligi va o'tilganlik to'g'risidagi belgi berildi va keyingisiga bu belgi qo'yilmagan, demak keyingi dars o'tilmagan deb ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va bizga qog'ozda varianti kerak bo'lsa, mana bu yuklab olish tugmasini bosamiz. Yuklab olish tugmasini bosganimizdan keyin bizda
PDF'de kalender rejamız yüklenadı ve onu Oliy Ta'lim muassasasının nomi kalender reja demek oku yılı semestrimiz, grupumuz, mutaxassisligimiz, kafedra, fan şu kalender reja nima bo'lish kerak bo'lsa berilgan ve mavzular ham o'tilganligini demek ko'rib borishimiz mumkin bo'ladi. Bu kafedraga tegishli hamma fanlarni kalender rejalari avtomatik tarzda shakllanib boradi. Endi kafedra müdürünün yani asosiy qiladigan ishlaridan biri bu bizda bitiruv malaka ishlarini yoki magistr ishlarini mavzularni shakllantirish, DAK ro'yxatlarini shakllantirish va ularni natijalarini shakllantirish shu kafedra müdürlarining vazifalariga kiradi. Buning uchun alohida menyu bor. Nazoratli menyusida DAK natijalari kiritiladi. Akademik arxivda bo'lsa DAK'lar ro'yxati yaratilib va magistr, BME va MD mavzulari shakllantirib boriladi. Hozir biz birinchi bu akademik arxivdan mavzular bilan DAK ro'yxatini shakllantirib olamiz, keyin natijani kiritishimiz mumkin bo'ladi. DAK ro'yxatini yaratish uchun bilamiz o'sha o'quv yili tugashida talabalarimiz o'zlarini bitiruv malaka ishlari yoki magistr dissertatsiyalarini himoya qilishni boshlanadi. O'sha paytda bizda DAK'lar kerak bo'ladi. DAK davlat attestatsiya komissiyasi deymiz. Almanya qo'ya. Bu joyda demak bu DAK'lar ro'yxatini ko'radigan bo'lsak bizda oldin yaratilgan DAK'lar ro'yxati shu menyuda joylashgan bo'ladi. DAK ro'yxatini yaratish uchun yaratish tugmasini tanlaymiz. Bu joyda fakultet, kafedra o'zi avtomatik tarzda tanlangan. Ta'lim turini bakalavr bo'lsa bakalavr, magistr bo'lsa magistr tanlaymiz. Hozir biz bakalavrni ko'ramiz. Demak, bakalavr tanlaymiz. Mutaxassislik qaysi mutaxassislik bo'yicha o'quv yili joriy o'quv yili turadi. Bunga tegmaslik tavsiya etiladi. Agar kerak bo'lsa o'zgartirishimiz mumkin. Turida imtihon yoki himoya bo'lishi mumkin. Hozir bilamiz kimda kimlardir o'sha imtihon ko'rinishda olishi mumkin. Kimdadir himoya ko'rinishda. Endi himoya deb olamizda misol uchun DAK'ni nomerini qo'yamiz. Misol uchun ixtiyoriy nomni yozishingiz mumkin. Birinchi DAK hozirda birovbir nomni qo'yib qo'yaveramiz. Mana o'zimizga aniq bo'lish uchun hozir men shunaqa belgiladim. Sizlar kafedraning nomlari bilan DAK yaratishingiz mumkin bo'ladi. Men saqlash tugmasini tanlaymiz. Saqlash tugmasini tanlaganimizdan keyin DAK yaratildi. Buni yaratganimizda DAKlar ro'yxatiga o'tib ko'rishimiz mumkin. Mana oxirida 1-DAK001 deb yaratildi. Bu yaratilgan DAK'ni tahrirlash yoki o'chirish uchun shu DAK ustiga tanlaymizda kerakli bo'lgan tahrirlashni amalga oshiramiz. Masalan, kafedraning nomini yozish mumkin. Va saqlash tugmasini bosamiz. Mana bizda DAK nomimiz o'zgardi. Agar o'chirmoqchi bo'lsak, bu umuman bizga kerak emas, xatolik yaratildi. O'chirish tugmasini tanlab OK tugmasini bossak, bizda o'chiriladi. Yana bizda o'chirganda har bitta ma'lumot keyingi ma'lumotga bog'langanligi uchun o'chirishda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Agar o'chirilmaydigan bo'lsa, unga bog'langan ma'lumotni birinchi o'chirish talab etiladi. Hozir biz yana bir DAK yarata olamiz. Himoya yaratib oldik. DAK yaratib olingandan keyin u DAKni a'zolarini biz kiritishimiz kerak. A'zolarini kiritishda a'zolar degan knopkasini tanlaymizda. Fakultet avtomatik tarzda tanlangan turadi. DAKlar ro'yxatida biz o'zimiz kiritgan DAK ro'yxatini tanlaymiz. Demak, ijrochini familiyasini yozamiz, kafedra mudiri, ish joyini yozamiz. Lavozimni yozamiz.
rolüge misal üçün reis deyip koyamız. Yani reis deyip belgeleyimiz ve saklaş düğmesini basamız. O bana bizde dakika reis tayinlandı. Bu düşün akılı yani kinkisi deyem kink az onu koştu. Yani familiyanı kırtamız. Lavazımını yazamız. Zolcu reis orun basarı. Ve saklaş düğmesini basamız. O demek bizde az bu uz geldi, başka tenkit falanız, az olarını kırdık. Demek dak ruhati koradıgan bolsak, yani dak ruhati ve az olar sonu iki de oldu. Şimdi bunu mahmuz oldum, yani uçurup kuruşumuz mümkün. Bana bize tekişli malumatla bölgenlik için uçurup bulman dedi. Bunu uçuruş için biz az olar sonunu bilgilep hamasını uçurup çıkışımız gerek. Şunda yine biz yaratken dak ruhati uçurulgan uçuruşga ruhsat beren. Daktör ruhatını yaratıp aldık. Kimdir kafedrasında bitti de, kimdadır ikide, kimdadır hani buluşu mümkün. Şu kimdir kaçtır kafedrasında dak bolsa şunu şakillendiremiz. Yani mavzularda, mavzularını şakillendirişte her bitti talabandaki şakillendirip oraladı. Bunun için BIMI ve MD mavzular menüsüne kiramız. Yaratış düğmesini tanlaymız. Yaratış düğmesini tanlagandan keyin bitiruv ishini boshqarish oynasimizga chiqadi. Bu joyda shakllantirishni boshlaymiz. Ta'lim turini tanladim. Bakalavr kimda magistr bo'lishi mumkin. Mutaxassislikni tanladim. Kerakli mutaxassislik, shu mutaxassislikdagi tegishli guruh va talabani tanlayman. Bitiruv ishini mavzusini kiritamiz, yani ixtiyoriy mavzuni kiritamiz. Misol uchun ma'lumotlarni yani siz sizlar bu yerda to'liq mavzusi yoziladi. Rahbarini yozishingiz mumkin. İşçi önü yazışı mümkün. Taşkarıdan maslahatçını yazışımız yazamız. Familiyasını işçi önü yazamız. Buyruk boladı. Bu buyruğda dekanat tomonidan bitiruv işleri to'g'risidagi buyruq yaratilgan bo'lishi kerak. Mana shu buyruq tanlaganimizda avtomatik tarzda buyruqlar ro'yxati chiqadi. Mana bitiruv buyruq yaratilgan. Agar kimdadir yaratilmagan bo'lsa dekanatga murojaat qilish kerak bo'ladi. Dekanat bu bitiruv buyrug'ini yaratib beradi. Bitiruv buyrug'ini tanlaymiz va o'quv yilini tanlaymizda va saqlash tugmasini bosamiz. Va saqlash tugmasini tanlaganimizdan keyin bizga talabani bitiruv ishi mavzusi yaratildi. Buni yana tahrirlab ko'rishimiz mumkin. Agar mana shu joyda o'zgarish bo'ladigan bo'lsa misol uchun tahrirlamoqchi bo'lsak, bemalol tahrirlab xatolik bo'ladigan bo'lsa tahrirlab yana saqlash tugmasini tanlasak, bu bizga shakllanadi. Endi bu nima uchun kerak bo'ladi? Buni yaratishimizdan maqsad talabalarga o'sha diplom ballarini, diplomlarni shakllantiradigan paytda diplomda diplom mavzusi degan qismi bor. Biz mana shu joyda mavzuni shakllantirib bersakgina talaba 4-chi kursni oxirida tugatadigan vaqtda bizda bitiruv malakaviy ishlari avtomatik tarzda ko'rinadi. Shuning uchun shuni o'z vaqtida shakllantirib borish tavsiya etiladi. Endi agar kafedrada
mavzuda ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana eksport tugmasini tanlab Excel'ga ko'chirib olishingiz mumkin. Excel'da Excel'da mana mavzuları ve şu işlerimiz kolay bo'lishi uchun bizga Excel'da oluşumuz mümkün bo'ladi. Endi ba'zi joyda faol nofaol degan tugmalari bor. Bu bunga faol qilib qo'ysak, mavzumuz ko'rinadi. Nofaol qilib qo'ysak, bu mavzu boshqa joylarda ko'rinmaydi. Xuddi shu bilan birgalikda filtrlardan foydalanishimiz mumkin. Filtrlardan foydalanib, agar talabalar ko'p bo'ladigan bo'lsa, shu guruhlardan foydalanib filtrlardan ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Endi mavzularni shakllantirib bo'lganimizdan keyin bizda DAC natijalarini shakllantirishimiz kerak. DAC natijalarini shakllantirish uchun nazoratlar DAC natijalar menyusiga o'tiladi. Bu menyuda endi yaratish tugmasini bosamiz. Yaratish tugmasini tanlagan vaqtimizda natijalarni kiritish oynasi paydo bo'ladi. Bundan demak talaba bitirib himoya qilingandan keyin bahosi kiritish kerak bo'ladi. Ta'lim turidan bakalavr tanlaymiz, mutaxassislikdan tegishli mutaxassislik tanlaymiz, guruh boya o'zimiz yaratgan guruhni tanlaymiz, talabani tanlaymiz, o'quv yilini maydondan o'quv yilini DAC'dan mana yaratgan birinchi DAC'imizni tanlaymiz, DAC qarorini raqamini misol uchun kiritamiz, ixtiyoriy son, qarorni sanasini belgilaymiz. Ve bitiruv ishini mavzusunu tanlaymiz. Yani biz bitiruv ishini mavzusunu kiritib qo'ygandik. Bu bitiruv ishi mavzusu da avtomatik tarzda shu joyda chiqadi. Bu fanimizda bitiruv malakavi ishini tanlanadi, faqat shu joyda turadi. Yani baliga misol uchun qo'yamiz 95 ball bahosiga 5 bahoni qo'yib saqlash tugmasini tanlaymiz. Endi natijalarni ro'yxatini ko'radigan bo'lsak, mana biz yaratgan talabamiz ro'yxatda paydo bo'ldi. Guruhi, bakalavr, mutaxassisligi, DAC nomeri, qachon bo'lgan qarori, sanasi, bahosi va o'quv yili bizda paydo bo'ladi. Buni agar tahlil qilsak, yana shu tanlab aytmalar bergichim. Aytib ketmadim. Tahrirlash mumkin yoki butunlay o'chirib tashlashimiz ham mumkin. Mana o'chib ketdi. Xuddi shunaqa tarzda biz semestr o'quv yilining oxirida DAC natijalarini shakllantirib borishimiz kerak bo'ladi. Bu DAC natijalarini shakllantirishimizdan keyin dekanat rolida talabani o'sha diplom ilovalarida ballari, bitiruv malaka ishini mavzusi avtomatik tarzda ularga boraveradi. Shu uchun bu qismni ham belgilangan vaqtda o'z vaqtida kiritib borishimiz talab etiladi. Xo'p, endi keyingi qismlardan yana asosiysi ilmiy faoliyat. Ilmiy faoliyatda ilmiy uslubiy, intellektual mulk va ilmiy faollik menyulari joylashgan. Bunda faqat kafedra mudiri tomonidan tasdiqlash tavsiya etiladi. Mana uslubiy ilmiy faoliyat ichidan uslubiy qismini tanlasak, bizda o'qituvchilar tomonidan berilgan, kiritilgan, demak uslubiy ishlarimiz ro'yxati shakllantiradi. Demak, buni birinchi o'rinda kafedra mudiri kirganda mana bunaqa nofaol holatda turadi. Demak, buni faol holatga keltirish uchun, demak, kafedra mudiri shu fanni tanlaydi. Fanni tanlagandan keyin nomini, turini, mualliflar sonini ko'rishimiz mumkin va fayl nomidan faylni ko'rib ko'chirib olish mumkin. Bir qator ko'rib chiqadi. Shu mos keladimi yo'qligini bilish uchun ko'rib chiqiladi.
Agar bular hammasini talabga javob bersa, tasdiqlash tugmasini bosadi. Tasdiqlash tugmasini tanlagandan keyin bu o'qituvchini reytingiga avtomatik tarzda qo'shiladi. Endi e'tibor beradigan bo'lsangizlar, mana bu joyda muallif tasdiqlangan qizil holatda, yashil holatda turibdi. Tasdiqlanmagan qizil holatda turibdi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu qam mualliflar kecha oldingi seminarimizda ta'kidlab o'tdik. Qam mualliflar tomonidan yaratilgan ishlarni ikkita muallif ham tasdiqlash kerak. Men o'zim yaratsam ikkita muallif bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi muallifdan kirib o'zini profiliga kirganda tasdiqlash so'raladi. Tasdiq tugmasini tayyorlab qo'ysa, keyin menda ham yashil muallif tasdiqlandi degan qismga o'tadi. Kafedra mudiri ham tasdiqlangan bo'ladi. Mana bunaqa tasdiqlanmagan holatda tasdiqlab olish tavsiya etilmaydi, chunki mana e'tibor bersak, mualliflar bir qancha muallif bor. Mualliflarni qachon hammasi ko'rib tasdiqlangandan keyin yashilga o'tadi. Ana undan keyin biz saqlash tasdiq tugmasini tanlashimiz kerak bo'ladi. Bu joyda ham e'tibor berish kerak. Tavsiya beriladi, faqat bir marta tasdiqlanadi. 2-3 marta tasdiqlanish xatoliklarga olib kelishi mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa ilmiy ishlarni ham demak bizda kirgan paytimizda mana tasdiqlanmagan holatda ro'yxat shakllanadi. Buni ko'ramiz. Ma'lumotlarni o'qiymiz. Kerak bo'lsa o'sha maqolani ko'chirib olib o'qiymiz. Agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, buni tasdiqlash tugmasini tanlaymiz. Tasdiqlash tugmasini tanlaganimizdan keyin bu o'qituvchilarni reytingiga avtomatik tarzda qo'shiladi. Men buni tasdiqlanmagan bemalol hammasini ko'rib, o'ziga o'qituvchiga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ko'rib, xohlasak ko'chirib olib tahlil qilib, keyin tasdiqlash tugmasini bosish tavsiya etiladi. Xuddi shunaqa keyingi qadamda ham intellektual mulk qismida ham o'qituvchilar tomonidan shakllantirilgan guvohnomalar, patentlar, shularning hujjatlari shakllantirilgan bo'ladi. Buni ham kafedra mudiri demak tanlaydi. Mana bitta kelib tushdi. Tanlab turib, ma'lumotlarni o'qiydi. Fayl nomiga faylni tanlasa, faylni skachat qilib beradi va shu faylni o'qiganimizdan keyin biz bunga tasdiq belgisini qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Tasdiq belgisini qo'yganimizdan keyin bu ham kafedrada o'qituvchini reytingini hisoblashda amalga oshiriladi. Xuddi shunaqa ilmiy faollikda ham demak o'qituvchilar tomonidan o'zlari platformalar degan o'sha Google Scholar, Scopus yoki ResearchGate shunga o'xshaydigan bir qancha platformalardan maqola chiqarib qarshi indeksga iqtiboslarga ega bo'lsa, kiritib qo'yadi. Kiritib qo'yilgandan keyin bu kafedra mudir profilda ko'rinadi. Demak, buni faqat tasdiqlab qo'yish tavsiya etiladi bo'ldi. Shunda bu ham ilmiy faollik ham tasdiqlangan hisoblanadi. Bularni qachon o'qituvchilarning reytingini qiladigan paytda amalga oshirsa bo'ladi. Endi o'qituvchilarning reytingini ko'rish uchun biz o'qituvchi reytingdan o'qituvchi reyting menyusini tanlaymiz va undan keyin o'quv yilini tanlaymiz. Misol uchun 21-22 o'quv yilini tanlab OK deb bersak, mana o'qituvchilarning ro'yxati va to'plagan ballini ko'rishimiz mumkin. O'sha o'qituvchiniga tanlasak, intellektual mulk, IHM dasturlari va ma'lumotlar bazasi nomi va ajratilgan balli ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa ajratilganlar ko'rish mumkin. Hozir bizda ixtiyoriy kiritilgani uchun har xil ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Endi mana shu joyda mana bittasini oladigan bo'lsak, bu reytingga ta'sir qiladi. Mana 100 ko'rganimiz 180 da, hozir 160 ga, 140 ga tushib qoldi. Bu demak avtomatik tarzda mana shu to'rtta qismni o'z ichiga olib
hisob kitob qilib beradigan qismlar hisoblanadi. Endi undan keyingi amalimiz kafedra mudiriga tegishli hisobotlarni ko'rish mumkin. Hisobotlari hozircha resurslar hisoboti va o'qituvchining bandligini ko'rish mumkin. Resurslar hisobotini tanlagan vaqtimizda kerakli oynadan biz fakultet, kafedra, o'quv yilini tanlasak, bizda o'sha fanlardan kiritilgan resurslarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun amaliy matematikadan ma'ruzada mashhur mavzular soni 4 ta, resurs kiritilmagan, topshiriq ham kiritilmagan ko'rishimiz mumkin. Xuddi shunaqa keyingi temada o'qituvchi bor, fan aniq, ma'ruza bor, 6 ta mavzu soni kiritilgan, 2 ta resurs va 1 ta topshiriq belgilangan. Xuddi shunaqa ixtiyoriy semestrda, demak, biz fan resurslarini hisobotini ko'rib borishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunda qarab turib, demak, o'qituvchilar qaysi o'qituvchilar resurslar kiritib boryapti, topshiriqlar berib boryapti, o'z vaqtida ko'rib nazorat qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi o'qituvchi bandligi, o'qituvchi bandligini dars jadvalida qo'yilgandan keyin avtomatik tarzda o'qituvchi bandligi ko'rinadi. Bunda haftalar bor, misol uchun haftalarni o'zgartirganimizdan keyin o'qituvchi bandligini ko'rib oladi. Qizil fiolet bilan belgilanganlar o'qituvchining bandligi qaysi soatlarda qanaqa darslari borligini ko'rish mumkin. Parola soni bandlarni ko'rib boradi. Bu o'quv jarayoniga tegishli bo'lganlarida endi keyingi qismda xabarlar qismi bor. Buni endi xabarlarda pochta qanaqa ishlasa, xuddi shunaqa menyuda ishlatiladi. Xabar yaratish tugmasini bosib, kimgadir xabar xodim qo'shishimiz mumkin. Ro'yxatdan qo'shish tugmasini tanlaymiz. Mavzusini yozamiz. O'qituvchilarga kimlarga xabar yozish mumkin va yuborish tugmasini bosamiz. Shunda biz ro'yxatdan tanlagan o'qituvchiga xabar jo'natilgan hisoblanadi. Kiruvchi xabarlarni tanlasak, bizga yo'llangan xabarlarni ko'rishimiz mumkin. Tanlasak, xabarni mavzusini o'qib olamiz. Buni agar ish faoliyatingizda foydalansangiz, ishlatishingiz mumkin. Bu ixtiyoriy tarzda o'qituvchilar bilan kafedra mudiri o'rtasida xabar almashishi mumkin bo'ladi. Endi o'qituvchilarimiz, kafedra mudirlarimiz dars berishlari mumkin. Agar tizimdan foydalanganlar biladi, agar tizimdan yangi kiruvchilar bo'lsa, bunda hozir faqat kafedra mudirini profili ko'rinib turibdi. Bizga o'qituvchi bo'lsak, biz dekanatga bildirishimiz kerak. Kadrlar bo'limi bizga o'qituvchi rolini ham biriktirish kerak bo'ladi. O'qituvchi rolini biriktirgandan keyin va bu tizimni ism familiyasi tanlagan vaqtingizda qaysi rollar biriktirilgan bo'lsa, o'sha rollar ro'yxat chiqadi. Siz o'qituvchiga o'tamizdi. O'qituvchiga rolidan o'sha fan mavzularini, resurslarni, fan topshiriqlarini, kurs topshiriqlarini, kalendar reja topshiriqlarini va bajarish mumkin bo'ladi. Bu o'qituvchi roli bo'yicha o'tgan seminarimizda ko'rib o'tgan edik. Shuning uchun yana kafedra mudiri profiliga qaytamiz. Ya'ni kafedra mudirining profili unchalik murakkab emas, mana ko'rib chiqdik. Kafedra mudirini asosiy qiladigan ishlarni yana bir eslatib o'tamiz. Kafedra mudiri fan mavzularini shakllantirish uchun hozir bizda ko'p shu savollar ham bo'lyapti. O'qituvchi tizimga kiryapti, tizimda resurs joylanmayapti yoki topshiruv joylanmayapti. O'sha menyulari bo'lmoq turibdi. Mavzular ro'yxatiga o'tsa, mavzular ham shakllantirilmagan, o'qituvchida mavzu yaratish tugmasi ham paydo bo'lmagan. Mana hozir shuni ko'radigan bo'lsak, fan mavzulariga kirsa, mana shuni fanni tanlasa,
Bağlıca menüsü bombiş duradı. Ruhsaten berilmeydi. Bu nima uchun shunaqa bo'ladi? Demek bunu o'qituvchi o'zi mavzularni shakllantirish uchun kafedra müdürü o'sha berilgan fan mavzularni shakllantirish uchun mas'ul o'qituvchini biriktirib qo'yish kerak bor. O'sha o'qituvchini biriktirgandan keyin o'sha o'qituvchi o'zini profil ettirsa ma'lumotlarni shakllantirishi kerak bo'ladi. Endi bu mavzularni shakllantirgandan keyin kafedra müdürü va o'qituvchini kim shakllantirishdan qat'i nazar boshqa shu fanni o'tadigan o'qituvchilarga avtomatik tarzda ko'rinadi. Fan mavzulari ko'ringandan keyin o'qituvchilar bemalol fan mavzulariga resurslarni joylashlari mumkin. O'sha mavzular bo'yicha topshiriqlar berib, talabalarni bilimlarini baholash amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Ikkinchi yana eng asosiy ishlardan bittasi o'sha yil oxirida himoyalar boshlangan paytda mavzularni talabalarning bitiruv mavzularini shakllantirib, bak ro'yxatlarini shakllantirib qo'yilsa, himoyadan keyin buni ballari kiritiladi. Siz kiritgan mavzular, kiritgan ballarning hammasi avtomatik tarzda, demak, talabani diplom ilovasiga tushadi. Shuning uchun bu ma'lumotlarni ham shakllantirilgan paytda diqqat bilan shakllantirish talab etiladi. Va kerakli muddatlarda o'qituvchilarni dars darslarga kiritgan o'sha resurslarini, dars o'tganlarini, demak, hisobotlarini ko'rib, o'qituvchilarni ilmiy uslubiy nashrlari asosida reytinglarini shakllantirib borishga xizmat qiladi. Demak, biz kafedra miqyosida shakllantira olsak, bu dekanatda fakultet kafedralar miqyosida bo'ladi. Fakultetda shakllangandan keyin OTM rahbarida, demak, OTM miqyosida professor o'qituvchilarni o'sha reytinglari shakllanib boradi. Demak, hozir ko'rib o'tganimiz bizda kafedra mudiri profilida